Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Sizlarga Cool Baby manej karavatimizni yangi model, ya'ni 3-9 modelini video obzor qilib beraman. Bu eskisidan nimasi bilan farq qiladi? 3-9imizni ramalari juda ham qalin. Bunga akalari yoki katta bolalar osilsa, bu umuman sinib ketmaydi. Juda ham baquvvat ishlangan. Bu trivadnom manej, karavat va lyulka bo'ladigan Cool Baby 3-9 modelimizda İçiga nimalar kiradi? O'zini pashsha xonalari bo'ladi. Ya'ni kunduzda qo'lilik olib chiqqaningizda ham yoz oylarida ham bemalol yopib qo'ysangiz bo'ladi. Pashsha xonasi bor. Va o'zini ichida karuselniklari bo'ladi. Bu narsasini burab qo'ysangiz, bu umuman batarekada emas, bu o'zi mexanikski burab qo'ysangiz, o'zi har xil muzikalar chalib, bolajonlarni uxlashiga juda ham katta hissa qo'shadi. Bu narsasi o'zini muzikalni blogi, svetlari yonadi. Kinopkasini bossangiz, har xil muzikalar chaladi. Bu trivadnomizni sizlarga lyulka holatidagi qanaqa kelishini ko'rsatib beraman. Ikkita temiri bo'ladi tegida. Buni oddiygina bu yoqqa chiqarib qo'ysangiz va bu tomonini ham xuddi shunaqa temirini chiqarib qo'ysangiz, bu narsamizni belinchi holatga keladi. O'zingizlar qo'lingizda bemalol tebratsangiz bo'ladi. Va oldi qismlari yechiladi, ya'ni uy kichkina bola uchun atalgan xonasi kichkina bo'ladigan onalar bu narsani juda ham ishlatish qulay. Ikkita knopkasini bosamiz, bu pastga tushadi mana. Ko'rib turganingizdek va buni karavat qismida tegida pollari 3 qavatli temirdan iborat. Boshqa manejlarda 2 qavat bo'ladi. Bitta shu manejimizda 3 qavatli temir qo'yilgan tegiga. Bolajonimizni vesi og'ir bo'lsa ham, bu tegidik stoykalari juda ham baquvvat ushlab beradi. Mana bu trivadnomimizni oxirgi, ya'ni manej bo'lgan holati ko'rishingiz mumkin. Ichlari juda ham keng va bu qismini ochsangiz, bolajoningiz bemalol kirib o'ynab yurishi mo'ljallangan. Bu manej karavatimizda ikkita bolani solib qo'ysangiz ham bo'ladi, bemalol ko'taradi, sababi yollari juda ham qalin turbadan iborat. Bu manej karavatimizni xonadan xonaga olib o'tmoqchi bo'lsangiz, o'zini g'ildiraklari bor. Bemalol xonadan xonaga olib o'ta olasizlar. Bu trivadnom manejimizni xarid qiling va biz sizlarga mana bunaqa ichiga komplektga matrasi, prostinasi, ko'rpasi, yastig'i va bunaqa joyimizga ko'rpacha va yastiq dastavkalari bilan birga, ya'ni uyingizga yetkazib berish xizmati bilan birga qilib beramiz. Sizlarni ishontirib aytolaymanki, bunaqa sifatga, bunaqa narxga hech kim qilib bera olmaydi.